e'tiborli uchun rahmat, sog' bo'linglar. Qo'shiqlar davomida, ijrolar davomida kamchilik bo'lsa so'zlarda agar uzrimiz so'raymiz. Masalan, hammasi yaxshimi? Siz kulib o'tiringiz, deb kulishyapsiz. Internetdan o'qilardi. Biz g'iyrat qilayotgan. O'zimiz yoshmiz, kichkinamiz. Istrogadan chiqamiz deymiz. Dehqonning farzandimiz. Biz g'iyrat qilib, biz jonli ijro etolmaydigan degan misollarga bitta qo'shiqdan javob qaytarmaymiz, xudo xolisa. G'iyratchilar, so'ylmi? So'y. Bir shirin bir achchiq tortyapman. Yoxucham yoxlarga botyapman. Thank you.
Thank you.